sifatsiz odamlarda ko'riladigan bir holat bor. Sizni nozik munosabatingizni ahmoqlik va kuchsizlikka yo'yadi ular. Uni ichidagi hayvon o'rtaga chiqadi. Bugun biz yer bilan barobar ko'rayotgan biri ertaga bizni boshimizga kelishi mumkin. Bunga minglab misollar keltirish mumkin. Gap ularni o'zini ustun ko'rishida emas. Hamma o'zini ustun deb ko'rishi mumkin, ya'ni unda emas muammo. Muammo boshqalarni o'zidan past deb bilishida. Ya bu gapmi bu? Xalqqa yaxshilikni yo'limi qidiriladi? Ko'zing ko'rmi? Vijdonini rohatlatish uchunmi? Yaxshilik qilish yo'llarini qidiryapti. Ular turmush tashvishlarini sabr va bardosh bilan yengishga odatlangan matonatli insonlardir. Biroq shunday bo'lsa-da, o'z yaqinlaridan mehr va e'tibor kutishadi. El makondan kir yuvish mashinalarini sotib oling. Onalarimiz qo'llari qadoq bo'lmasin. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi suhbatimiz o'ziga bino qo'yish yoki boshqa bir ta'bir bilan aytganda sifatsiz odamlar haqida. Endi tabiiyki bizga emas insonlarni sifatli, sifatsiz bo'ladigan, bo'lmaydigan degan ma'noda aytmayapmiz, lekin biz yasharkanmiz, ishlarkanmiz, hayotda umr guzaronlik qilarkanmiz, har xil odamlar bilan uchrashamiz. Ularning ichida bir inson sifatida sifatli, shaxsan kelishgan, kelishgan deganda bir rivojlangan insonlar bor. Bu shaxs sifatida bir nuqtaga kelish borasida muammolari bor, lekin o'zini rivojlangan biridek tutishga urinayotgan odamlar bor va men bu odamlarga qarshi sifatsiz so'zini ishlatishni ma'qul deb bilaman. Masalan, o'ziga bino qo'ygan desak ham u sifatsizni chegaralab qo'ygan bo'laveramiz. Bino qo'yish sifatsiz odamdagi kamchiliklarni 10 tadan bittasi deylik. Ya'ni u bino qo'ygungacha bo'lgan bir jarayon bor, bir holat bor. Ular haqida ham bugun batafsil gaplashamiz, chunki bu biz uchun juda ham muhim aslida. Nega bu mavzuni tanladik? Keyin oxirida tabiiyki bunga ham to'xtalamiz. Asosiy masalaga o'tishdan avval asosiy masala aslida juda qisqa. Lekin unga o'tishdan avval u masalani nimaligini tushunishga harakat qilamiz. Ishonavering, bu masala shunchaki ha o'ziga bino qo'ygan olifta biri degandan deyish bilan, ya'ni uni chegarasi u qadar qisqa emas, uni chegarasi juda keng. Sifatsiz odamlarda ko'riladigan bir holat bor. Sizni nozik munosabatingizni, axloqli munosabatingizni yoki bilmadim, ehtirom bilan qilgan munosabatingizni ahmoqlik va kuchsizlikka yo'yadi ular. Siz unga yordam berib turibsiz, siz uni ko'nglini so'rab turibsiz. Balki biroz tavozi va biroz odob saqlayapsiz, lekin u sizni bu holatingizni ahmoqlikka, kuchsizlikka, aqlsizlikka yo'yadi. Bu ularda kuzatiladigan birinchi narsa. Ikkinchi narsa muammo paytlarida yoki bilmadim, boshqa ta'bir bilan aytganda ayriliq zamonlarida muhtasham bir qarshingizda hech qachon ko'rmaganingiz odamni ko'rasiz. Vaholanki yillar davomida birga faoliyat yuritdingiz, birga tushlik qildingiz, hammasi joyida edi, ajoyib bir muomalasi bor edi, lekin muammo chiqishi bilan uni ichidagi hayvon o'rtaga chiqadi va hech kutmaganingiz holatda haqoratli so'zlar ishlatishi mumkin, sizni orqangizdan ish qilishi mumkin,
sizi obro'yingiz to'kishi mumkin, sizga tuhmat qilishi mumkin. Ya'ni yuzsizlikda tengsiz bir niqobga birga aylanadi. Bir hayvonga aylanadi. Yoki bo'lmasa bilmadim, atrofdagilarga boshqa bir holatni quldek muomala qiladi. Ishchisiga deylik, quldek muomala qiladi. Yoki bilmadim, garsonlarga odamdek muomala qilmaydi. Masalan, bizda juda ham ko'p kuzatiladi. Masalan, Turkiyada u kam kuzatiladi, ya'ni o'sha ofitsiant deymiz, biz o'sha xizmat beruvchi odamlarga, xizmat sektoriga bir past nazar bilan qarash bor. Buni qiladi ular. Masalan, o'zi bir normal odam hech bir shaklda martabasi o'zidan past bo'lgan yoki bilmadim qilayotgan ishi tirikchilikdan aybi yo'q. Ya'ni u bir shaklda tirikchilik qilyapti. Seni undan puling ko'pligi yoki martabangni balandligi yo bilmadim hayotda tutgan bir darajangni balandligi seni unga yerga urib muomala qilishinga hech bir shaklda sabab bo'lish kerak emas. Senga unday huquq bera olmaydi. Seni ijtimoiy holating ham, iqtisodiy holating ham hech bir insonga bunday nima yo'q. Bir narvon haqidagi hikoya bor edi. Hozir shuni eslab o'tsam ayni muddao bo'ladi. Bir narvon bor ekan. Narvonni pastdagi pog'onasi ga odamlar oyog'ini artib tepaga chiqadi, to'g'rimi? Narvonning yuqoridagi pog'onasi pastdagi pog'onasiga aytar ekan, seni der ekan, jamiyatdagi o'rning mendan pastda turadi. Sen mendan xor ahvoldasan. Nega? Chunki odamlar avval loy oyoqlarini senga tozalab, keyin menga chiqishadi. Seni bosib, keyin menga. Ya'ni butun kirli ishlar senda bo'ladi. Shundan meni mavqeim balandda, men sendan ustunman kabi. Oradan yillar o'tdi, barki 1 yil, 5 yil, bilmadim 10 yil. Bunlardan bir kuni narvon egasi kepti va narvonni teskarisiga o'g'irib qo'ydi. Hayotda har doim shunday bo'lishi mumkin. Bugun biz yer bilan barobar ko'rayotgan biri ertaga bizni boshimizga kelishi mumkin. Bunga minglab misollar keltirish mumkin. Normal odam uchun bu holat ham bir normaldir, ya'ni bir favqulodda bir holat emas. O'sha uchun nimaga? Chunki u hamma bilan bir xil muomala qilgan, boshqa bir muammoga uchramaydi. Keyingisi bu sifatsiz odamlarda ko'p kuzatiladi, ya'ni o'zining hayotini bemalol gapiraveradi. Shaxsiy masalalarini davralarda, oilasi haqida, bilmadim ayoli haqida, shaxsiy ishlarini. Qaysiki boshqalar bilish kerak emas, ya'ni u qiziqmas, ya'ni boshqalarga. Suhbatlarning mavzusi u narsalar bo'lish kerak emas. O'ta ruslar sugubalishni deydi, o'ta maxfiy, o'ta shaxsiy masalalarni ham qo'rqmasdan gapirishaveradi. Va ayni paytda o'zida qarshisidagi odamni ham shaxsiy hayotidagi masalalarini bilishga urinadi. Harakatlari unday emasmidi, bunday emasmidi, nima bo'ldi? Ya'ni normal suhbatni shaxsiy nimaga aylantiradi? Bu ham odamlarni, ya'ni kattaroq mavzularga o'tish olmaydi. Bir gap bor-u, oddiy odamlar, ya'ni odamlarni gapiradi. Ya'ni suhbatining mavzusi odamlar bo'ladi. Falonchi unday bo'pti, ustonchi unday bo'pti, men unday qildim, u unday qildi deb, ya'ni shaxslar tilga olinadi, ismlar tilga olinadi. O'rta miyona odamlar voqealarni gapiradi deyishadi. Ular falon voqeani asosi bu narsa ekan aslida. Kabi va haqiqiy nimalar eng go'zali, ya'ni shuna desak to'g'ri bo'ladi. Fikrlarni tortishadi, fikrlar. Mana bunday bir fikr keldi, bu fikr atrofida endi mana bunday g'oyalar aylanib yuribdi. Siz nima deysiz shunga? Masalan, mana shu fikr bilan yo'lga chiqsak bo'ladimi, bo'lmaydimi kabi
bunday masallarda gaplashadi. Endi biz diqqat qilamiz, bizning suhbat mavzularimiz nimadan iborat? Biz nimani gaplashyapmiz? Agar biz kimlarnidir gaplashayotgan bo'lsak va yoki suhbatimizning asosiy qismi kimlardir bo'layotgan bo'lsa, muammo. Agar voqealar bo'layotgan bo'lsa, o'rtacha muammo. Agar fikrlar bo'layotgan bo'lsa, suhbatimizning asosi bu go'zal degani va tabriklayman. Bu eng go'zal. Va navbatdagisi hammaga ha deydigan va yoki hammaga yo'q deydigan odamlar. Ya'ni go'yoki hammani xursand qilish uni vazifasidek tutadi o'zini. Va yoki tamoman teskarisi hammani inkor etadi. Men haqman, sendan haqsan. deydi. Ikkalasi ham kuchsizlikning belgisidir. Ha deydigan joylar bor va yo'q deydigan joylar bor va men sizlar tabiiyki buni bilasizlar. Yo'q deyishan bu bir iqtidor talab qiladigan, ya'ni buni bunga o'rganish kerak bo'lgan narsa. Yo'q deyishni, o'rnida yo'q deyishni, inkor qila olishni, qo'shilmagan masalalarni kuttirib turishni, o'rganmaguncha muzlatib qo'yishni bilisham. Bu katta bir kuch talab qiladi. Qaysiki xo'ja ko'rsinga hamma narsani qilishga o'rgatilgan bizlar boshqalarning ko'nglini olish uchun o'zimiz yillar davomida to'g'ri deb kelgan narsalarni noto'g'riga chiqarib qo'yishga qo'rqmaskanmiz. Bu masalada jiddiy bosh qotirishimiz kerak bo'ladi. Va endi tabiiyki kibr masalasi juda muhim masala. O'ziga bino qo'yganlarni deyarli hammasida kibr bo'ladi. Gap ularni o'zini ustun ko'rishida emas. Hamma o'zini ustun deb ko'rishi mumkin, ya'ni unda emas muammo. Muammo boshqalarni o'zidan past deb bilishida. Masalan, men inson olarak ustun qilib yaratdi Alloh meni. Deyishida muammo yo'q. Lekin meni falonchidan ustun qildi deyishida muammo bor. Qiyoslanishda bu masalada. Qiyoslab, o'zi qiyoslab, boshqadan o'zini ustun ko'rishi bu endi bu katta problem. Qaysi kinoda Al Pacino o'ynagan Shaytonni advokati degan bir kino bor edi. O'shanda Al Pacino aytadigan bir gap bor. Shaytonning eng yaxshi ko'rgan gunohi kibrdir dedi. Yaxshi kino, menga yoqadi Al Pacinoning kinolari. Va endi bugun zamonaviy nimada ko'rinayotgan markalar. Marka savdolilari deb qo'yaman. Masalan, savdoli degani bir narsaga ishqi tushibdi. Savdoi bo'lib qopti deydiki. Birini boshqasiga ko'ngli tushibdi. Falonchining savdosida kul bo'libdi. Qalbi yonibdi kabi. Bugun marka savdolilari bor. Markaga ishqi tushganlar bor. Ya'ni markabozlar desagan bo'ladi. Ya'ni bu narsalarga juda ko'p diqqat. Men bu narsaga diqqat qilmasin degan narsa yo'q. Bu narsalarga ortiqcha diqqat qilinishi, e'tibor qilinishi va buni bir avantaj, ya'ni ustunlik deb qaralishi va unga suyanish, unda u narsalar borligini ko'rsatishga urinish, bildirish, boshqa narsalar bu muammo. Bu muammo qanday kelib chiqadi? Masalan, problem shunda, do'stlar. Zako bilan boylik ikkita idish deb bilsiz, u ikkalasi birday to'lib bormasa, problem kelib chiqadi. Ya'ni zakoda qancha ustun bo'lsangiz problem yo'qda, ammo zako to'xtab qolib, boylik o'sib ketsa, unda marka ishqibozlari paydo bo'ladi. O'zidagi kamchiliklarni bu kabi narsalar bilan berkitishga bo'lgan urunish. Endi mana shu joyda ozgina to'xtaymiz. Masalan, deylik, bizning jamiyatimizdagi mana to'ylar masalasi bor, boshqa masalalar bor. To'xtata olmadik, to'g'rimi? U qildik, bu qildik, 100 yildan beri gapirib kelamiz, boshqa bu to'ylar ortiqcha isrof deymiz, u deymiz, bu deymiz. Bir shaklda buni to'xtatishga urindik. Hamma har xil yo'llar sinab ko'rildi. Lekin hech bir shaklda uni uddalay olmadik. Nega?
Kimdir bunu ijtimoiy qismini o'ylayaptimi? Nega buni imkoniyati bo'lmayapti? Chunki xalqimiz aksar qismini aytayapman. Men katta shaharlarimizdagi holat haqida gapirmayapman. Masalan, deylik bir qishloqni tasavvur qiling. Doimiy dalada, molni tagida qora ish bilan yurgan bir oilani tasavvur qiling. Shu to'y bo'lmasa ustiga toza kiyimini kiymaydigan bir ayolni tasavvur qiling. Va bundaylarni jamiyatimizdagi soniga diqqat qiling. Erkagiyu ayoli. Shu qishloqda yo mahallada bir to'y bo'lmasa ustiga toza kiyim yoki bilmadim yangi kiyim kiymayotgan bir to'y bo'lsagina kiyishni istayotgan, kiya ola degani, boshqa payt kiymay degani. Shuning uchun to'y bo'lishini intiqlik bilan yoki bayram bo'lishini kutib yashayotgan odamlar bo'lishi mumkinmi jamiyatimizda? Tabiiyki, ular ko'pchilikni tashkil qiladi va ular uchun u to'ylar, u bayramlar bir umid, o'zini bir insonday his qilishi uchun bir sabab. Bu nuqtadan ham qarab ko'rdikmi hech? Doimiy ikir-chikir, mayda-chuyda g'avg'olarning ichida yurgan odamlar uchun doimiy umidsizlik va qiyinchilik ichida yurgan odamlar uchun bu qiyinchiliklarni unutish va ozgina o'zini erkinroq, bu muammolardan qutulganroq his qilishi uchun bir bahona emasmikin? Toza kiyimlar, chiroyli kiyimlar kiyish, o'zini ayolday his qilish, o'zini erkakday his qilish, bilmadim. Go'yo muammosi yo'qday davraga chiqib, shataloq otib raqs tushish. Bu harakatlarning orqasida baxtsizlik berkitilmaganmikin? Biz uni isrof deyapmiz. Har qancha isrof qilishga tayyorda ozgina. Men aslida sizlar ko'rayotgan har kungi bechora emasman. Men aslida buman, demoqchimikin? Chunki ortiqcha chiranish borda bu narsalarni saqlab qolish uchun jamiyatimizda ortiqcha hech o'ziga to'q, hammasi joyida bo'lgan odamni o'zini bilmadim boshqacha qilib ko'rsatishga ehtiyoji bormi? Yo'q, sizlar buni juda ham yaxshi bilasizlar. Unga sizga ehtiyojingiz yo'q. Lekin jamiyatda bunga hamma narsadan ko'p ehtiyoj sezayotgan odamlar bor. Tabiiyki, bu haqida menga nima deya olmaymiz? Biz jamiyatda biz vakilimiz. Buni o'ylaymiz. Bizda unday bo'lmasa yo boshqa hech kimda unday emas degan emas. Biz buni ko'rmay kelishimiz biz o'zimizga bino qo'yishimiz bo'ladi. To'ylarimiz yomonda bilan ish bitmaydi. Uni ijtimoiy muammolarni o'ylab, qayerdan, nega to'xtamayapti? Buni psixologik nuqtalari qayerda? Nega bir xalq buncha bu ishtiyoq bilan bu ishni qiladi? Va yana bir nimasi o'ziga bino qo'ygan odamlarni bir narsaga ishontirish juda ham qiyin. Biror fikrni ularga isbotlash juda ham qiyin. Qabul qilmaydi. A desa B deb turaveradi. Sen nohaqsan. Asli bunday desangiz bo'lmagan gap dedi. Sen nohaqsan, sen johilsan dedi. Sen bilmaysan dedi. Lekin aldasa ishonaveradi. Bir narsani haqiqatini isbotlayman desangiz qabul qilmaydi, lekin yolg'on gapirsangiz qabul qilaveradi, ishonaveradi. Bu eng katta nimalardan biri va o'ziga bino qo'yganlar yolg'izlikdan qo'rqadi. Yolg'iz qolishdan qo'rqadi, chunki ularni bor bo'lib turishini, yashab turishini, hayotda borligini, suyanib turishini turgan joylari o'ziga bino qo'yish, o'zini ko'rsatish, o'zini isbotlash, o'zini sezdirish, boshqacha qilib ko'rsatish bu narsalarga qurilgani uchun
ularni har doim boshqalarga nimasi bor, ehtiyoji bor. Doimiy ravishda ular o'sha kimgadir buni nima qilish kerak bo'lmasa hayotida mantiq qolmaydi. Ana endi boshqa bir joydan kelib bir fikr qilamiz. Mana biz bir qadar tanidik. Hozir tabiiyki buni ichidan hozir sanaganlarni ichidan o'zimizni qidirdik, boshqa qildik. Men ham o'zimni qidirdim. Kun bo'yi o'yladim. Bu masalada nima deyman, nima gapiraman? Va hozir sanaganlarimni bir nechtasi menda bor, ya'ni muammo bu muammolar bor menda. İnşallah tuzataman. Shunday qolganlarimizda ham bordir. Buni hamma o'zi yaxshi biladi. Lekin boshqa bir masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bu yerda ish odamlari ko'pchilikni tashkil qiladi. Bir mevani hosil berishdan maqsadi, nima dedik? Ko'payishdir. Bir mevani hosil berishdan maqsadi uni o'zini maqsadi, ya'ni bir pomidor meva tugishidan maqsadi ko'payishdir. Bir gulni ochilishidan maqsadi ko'payishdir. Kesilishmas, yeyilishmas. Biz ham bu hayotda bir ish qilar ekanmiz, biznes bo'lsin, boshqa bo'lsin, ya'ni bir narsa bilan band bo'lar ekanmiz, undan qilganimiz niyat, uni qilishdan niyat bir shaklda rohatlanish ya'ni Shuning uchun qilamiz. Qilayotgan ishimizni quliga aylanish emas maqsadimiz. Maqsadimiz u bizga bir qadar nima bo'lsin, yordamchi bo'lsin. Har tukkan mevasini yeb qo'yversangiz, pomidor ko'paymaydi. Bir qismini to'kilishiga, urug'i yerga tushishiga va boshqa pomidorlarni o'sib chiqishiga qo'yib berish kerak. Xuddi shunday gullarni ham ayrimlari quriydi, urug'lar yerga tushadi, shamollar ularni boshqa joylarga uchiradi va yangi gullar, minglab gullar chiqadi boshqa. Biz qiladigan har bir ishimizga munosabatimiz shunday bo'lishi kerak. U ishni qilishdan maqsad naf keltirish bo'lishi kerak. U ishni quliga aylanish emas. U harakatni, ya'ni u harakat sizni bor bo'lishingiz uchun bir sabab. Uni bor bo'lishi uchun siz bir sababga aylangan bo'lsangiz, ya'ni va uni bor tirik qilib ushlab turish uchun, yurib turish uchun siz hayotingizni berayotgan bo'lsangiz, demak siz u yerda u sizni ishlatyapti degani. Endi buni ish odamlari juda yaxshi bilishadi. Nega buni aytyapmiz? Bu muammolar hozir o'ziga bino qo'yayotganlar, sifatsiz qolayotganlar, boshqalar o'zini mevasini pishib ulgurmasdan yeb bitirayotganlardir. Va yoki mevasini bittasini ham tanasida qoldirmay yeb qo'yayotganlardir. Sotayotganlardir, ko'z-ko'z qilayotganlardir, yo'qotayotgan. Va hayotda yasharkanmiz. Doimiy bunday holatda qolishimiz bizdagi muvozanatni buzadi. Men bugun sizga aytmoqchi bo'lgan asosiy narsaga yetib keldik endi. Nima demoqchi edim? Bu sifatsiz qolmaslik uchun o'ziga bino qo'yadigan biri, ya'ni bunday bir ehtiyojni bizda bo'lmasligi uchun yoki o'ziga bino qo'ygan biriga befarqqina o'tib ketdi, chunki ular bilan tortishib bo'lmaydi. Qo'pol bo'ladi chunki ular hech bir shaklda ularga faqat seniki to'g'ri deb o'tib ketish maslahat qilinadi bizga. Ana shu narsalardan baland bo'lish uchun bizda nima bo'lish kerak? Nima bo'lsa men bir sifatsiz bir o'ziga bino qo'ygan biriga aylanmayman. Nima qilishim kerak? Agar menda muvozanat joyda bo'lsa, menda bunday muammo bo'lishi mumkin emas. Muvozanat qachon joyda bo'ladi?
Muvozanat 3ta nuqtada diqqatli bo'lsak, o'shanda joyida bo'ladi. Birinchisi bu badan ishlaridir. Badan ishlaridir. Ya'ni badanimizga diqqat qilamiz. Faqat badanimizga diqqat qilmaymiz ama bu o'shaning uchun qism-qismga bo'ldik-da. Odamlar bor, butun dardi badani. Bu ham o'ziga bino qo'yish bo'ladi. Ya'ni bir shaklda u bilan band faqat. Uni ehtiyojlari bilan band. Uni ehtiyojlari bilan band bo'lamiz, lekin me'yorda, masalan, tongda turib yuramiz. Madam sport bilan shug'ullanamiz. Madam, ya'ni ikkinchisi zehn. Zehnimizga diqqatli bo'lamiz. Kitob o'qiymiz. Bilmadim. Do'stlarimiz bilan suhbat quramiz. Suhbatlarimizning mavzusi fikrlar bo'ladi, odamlar emas. Zotan kitob ko'p o'qiyotgan odam odamlar haqida gaplasha olmay qoladi. Dedi gazetalarni o'qib, sariq matbuot bo'lib qolsa bizni ongimiz. Biz undan boshqa narsani gapira olmaymiz. Zotan inson xayoli nima bilan band bo'lsa, tilida u bo'ladi. O'shaning uchun zehnimizga diqqat qilamiz. Zehnimizda ya'ni aqliy salohiyatimizda rivojlanish organ sari bizni hech bir shaklda o'ziga bino qo'yish, oliftalik qilish, bilmadim, o'zini boshqacharoq ko'rsatish degan narsalarga ehtiyojimiz qolmaydi. Qanday bo'lsak, shunday ko'rinishdan qo'rqmaydigan, uyalmaydigan biriga aylanib boraveramiz va uchinchisi va eng asosiysi bu ruhimiz. Biz hozir bizga eng yaqin bo'lganidan, ya'ni biz uni anglashimizda eng oson bo'lganidan boshladik. Masalan, birinchi badan dedik, keyin aql dedik, badanni taniymiz, aqlni tasavvur qilamiz, nima tushunamiz va ruh deyapmiz. Uchinchisi u biroz mavhumroq. Aslida muhimlik darajasidan tepadan pastga ruh, keyin zehn, aql, keyin badan keladi. Chunki ruh bo'lmasa, qolgan ikkitasida mantiq qolmaydi. Doim ibodatlar bilan, zikrlar bilan, bilmadim, tabiat qo'ynidagi sayohatlar bilan, bilmadim, osmonga biror daqiqa qarab turish, quyosh chiqishini, botishini tomosha qilish. Bular orqali uni sof, toza bir ma'naviy Allohning do'stlari bilan suhbatlar orqali. Chunki yaxshi suhbatlar qalbini yorishtiradi deydi-ku. Falon uchrashuvdan qalbim yorishdi deydi. Falon uchrashuv menga yaxshi ta'sir qildi deydi. Nimangizga yaxshi ta'sir qildi? Nima bo'ldi-da u yerda? Siz u yerda rohatlandingiz. Ana shu qalbimizga turtingan suhbatlarda bo'lish, unday odamlar bilan uchrashish, odamlarga yaxshilik qilish, uni qo'limizdan kelgancha qo'llab-quvvatlash, bu yengil tortadi. Inson o'zini insonday his qilishni boshlaydi. Buni imkon boricha boshqalarga bildirmay qilish. Bu narsalarni qilganingiz sari boshida aytganimiz balans, muvozanat to'g'irlanib boradi va to'g'ri muvozanati bu ichki hozir aytganimiz 3ta narsadagi badanda, sog'lom badanda bo'lgan, sog'lom aqlda bo'lgan va toza ruhga sohib bo'lgan birida o'ziga bino qo'yish, o'zini boshqacha ko'rsatish, o'zda yo'q narsalarni isbotlash, fikrlarni tortishish, boshqalarning hayoti bilan qiziqish, unaqa narsalar bo'lmaydi zot. Biz bu qismini shuning uchun aytyapmiz. Avvalgi suhbatlarimizda tamom buni bildik-da, yechimi qani degan bir ma'noda savollar bo'lgani uchun biz hammamizda bir shaklda uni tan olamiz. O'ziga bino qo'yish bor. Buni darajalari, ya'ni beg'ubor holatda bo'lishi mumkin, ya'ni sochini tarayotgan ham o'ziga bino qo'yayotgan.
birida endi bu narsa haqida gapirmayapmiz. Boya sanadik boshida. Ana ya'ni sifatsiz holati deb sifatsiz insonlarda uchraydigan holatlarini sanadik. Ularni yana sanash mumkin. Bugun ijtimoiy mediada boshqalarga qo'rqmay loy otayotgan, dunyo meni atrofimda aylanyapti deb o'ylayotgan, tanimagan birini, umrida bir marta ko'rmagan birini qo'rqmay haqorat qilayotgan, oilasigacha, mahramiy chegaralarigacha kirib, uni yakson qilib tashlamoqchi bo'layotgan odamlar bor. Men ularni ham shunaqa deb o'ylayman. Hatto tanqid qilayotgan odamni haqiqatan shunday bo'lsam, senga mi yani? Sen kimsan? Birini men aytayapman, haqiqatan loyiq bo'lsa ham, haqiqatan yomon biri bo'lsa ham, xatokor biri bu, hammamizda bor u xatolar, hammada bor. Birini hayotiga, obro'siga, e'tiboriga daxil qilish. Bu o'ziga bino qo'yishni eng yuzsiz holat. Eng chirkin holat. Bunaqa muammolar ko'p. Ya'ni buni qanday tuzatamiz deganda, boyagi 3 ta holat bilan. Ya'ni o'zimizga diqqat qilamiz. O'zimizdagi o'sha 3 ta. Bu men atay 3 ta dedim. Uni boshqacha nomlar bilan ham aytish mumkin edi. Ya'ni tushunarliroq bo'lishi uchun badan, zihin, ruh. Bittasini ko'paytirib yuborsangiz, ikkitasini kamaytirsangiz, ziyonga uchraysiz. Masalan, badanga e'tiborni ko'paytirib, qolgan ikkitasiga e'tibor kamayib ketsa muammo. Har doim muvozanatni bu yerda ushlashga harakat qilasiz. Hozir bu dunyoda ekanmizmi? Bu yerda yashayapmizmi? Bu yerda yashash uchun bizni bu badanga ehtiyojimiz bormi? Bu yurakka, to'g'ri ishlashiga, bu ko'zga, bu qo'llarga ehtiyojimiz bormi? Demakki, unga diqqat qilamiz. Uni sog'lom tutamiz. Uni shifokorga olib boramiz. Ko'rsatamiz, g'amxo'rlik qilamiz. Ozgina sport bilan shug'ullanamiz, ozgina sayohat, tabiat qo'yniga olib boramiz. Avaylaymiz, asraymiz, kerak chunki bu. Ya'ni ikkinchisi, endi buni go'zal bir holatda bo'lish uchun, ya'ni ichini tozalash, toza bo'lish uchun uni zehni, uni kerakli biri, bu jismni kerakli va muhim biriga aylanishi uchun, foydali biriga aylanishi uchun uni zehnga ehtiyoji bor. O'zini qutqarishi uchun. Borligini mohiyatini anglab yetishi uchun. Endi uni bir ruhga bor bo'lishi uchun ehtiyoji bor. Xatolar ustiga xatolar, gunohlar ustiga gunohlar, yanglishlar ustiga yanglishlar. Biz eng toza narsalarimiz unaqa narsalar bilan bizni tark etganidek. Bizni yaxshi harakatlarimiz ularni bizdan ajralmas bo'lib yopishiga ham sabab bo'ladi, to'g'ri? Masalan, bir do'stingiz sizga yomon gapirsa, 2 marta, 3 marta aytganingiz bo'lmas, borgan sari orangizga sovuqchilik tushadi va uzoqlashasiz. Lekin har doim o'rtada bir-birini tushunadigan holat bo'lsa, birdamlik, jipslik bo'lsa, rostlik bo'lsa, halollik bo'lsa, borgan sari yaqinlashib ketaveradi. Xuddi shunday. Bizni toza taraflarimiz bilan munosabatimiz qachon yaxshi holatda qoladi? Biz toza biri bo'lsak, ular bizda qoladi. Bir fahsh qilayotgan odamni vijdoni qiynalmasligi nimadan deb o'ylaysiz? Uni vijdoni uni tark etgandan bo'lishi mumkinmi? Qiynalmay, bemalol uxlashi. Nima bo'lsam bo'ldi, meni hayotim shu degan odamlarni ko'rganmisiz? O'zidagi xatolarni xato deb sanamayotgan odamlarni ko'rganmisiz? Men bo'lganim shu deb qo'yadi. Sen kimsan ya? Sen kimsan bunaqa meni bo'lganim shu, qanday bo'lsam shunday qabul qil. Sen yaratuvchi Robbingga ham aytyapsan, kimga aytyapsan bu gapni? Sen kimga kibr qilyapsan? Kimga bunday tutyapsan o'zingni? Sen kimsan? Men bo'lganim shu. Men uchun nega seni shunday qabul qilaman? Seni nega yomonligingni men qabul qilaman?
yolg'izlikdan qo'rqmayotgan bo'lsangiz, yolg'iz qolishdan, o'zingizga o'zingiz yetayotgan bo'lsangiz. Kim o'ziga o'zi yetadi? Yetarli. Boshqaga ehtiyoj yo'q. Kim shunday qila oladi? Doimiy fikrlayotgan, doimiy rivojlanayotgan odam. Hech bir nuqtada to'xtab, mag'orlab yotgan odamlarni boshqalarga ehtiyoj bor. Men yaqinda bir gap eshitdim. Bizdagi ayrim hokimlar, boshqalar ayrimlari otlarini aytib o'tirmay, xalqqa yaxshilik qilishimiz kerak, xalqqa yaxshilik qilishimiz kerak. Nima qilsak bo'ladi deyotgan ekan. Sen. Ya bu gapmi bu? Xalqqa yaxshilikni yo'limi qidiriladi? Ko'zing ko'rmi? G'oya bormi xalqqa yaxshilik? Ya sen qanaqa g'oya? Senga yo'q unaqa yaxshilik. Xatolarini, kamchiliklarini, boshqa narsalarni hasb bo'shlash uchun xalqqa yaxshilik qilish yo'llarini qidirayotgan, uni ko'rishga ko'zi, zakosi, aqli, fitrati yetmayotgan biri uni yaxshilik qilib, unga yaxshilik yo'llarini aytib, unga yaxshilik qilish o'zi bir xato. Vijdonini rohatlatish uchunmi yaxshilik qilish yo'llarini qidiryapti? Charlie Chaplin qiziga xat yozganda Geraldinaga men bir hikoyada aytdim. Qizim, men senga chek yuboryapman va bu yerga hech bir raqam yozmayapman. Sen istagan raqamingni yozib olishing mumkin. Faqat unutma. Yozgan raqamingni 3da 2si boshqalarga tegishli, bir qismigina senga tegishli. Qancha yozsang yozaver. Faqat bir qismi senga tegishli. 2 qismini boshqalarga berasan va ularni Fransiya ko'chalarida istagancha topishing mumkin. Ularni qidirishga ehtiyoj yo'q. Ular u qadar ko'pki. Xalqqa yaxshilik qilish yo'li u qidiriladigan narsa. U ko'zga chiqqan chipqonday hamma tarafta bor u ehtiyoj. Bu ham o'ziga bino qo'yish, bu ham oliftalik, bu ham johillikning bir ko'rinishidir. Shu gapni aytish. Qo'lida hokimiyat bor. Qo'lida kuch bor. Mablag' bor. Istak yo'q xolos. Alloh bizni asrasin bunday o'ziga bino qo'ygan, oliftalik qilayotganlardan va unutmasligimiz kerak bo'lgan, xulosa o'rnida aytishimiz kerak bo'lgan narsa. Bu yuqumli bir narsa. Bizda bor yana bir narsa bor, boshqalarni ularda yo'q narsalar bilan maqtash, o'zaro bir-birimizda ana bu ishni o'xshatib yuboribsiz degan ma'noda. Biz boshqalarni ortiqcha maqtamaymiz. To'g'ri ish qilyapsiz deb gumon qilamiz xolos. Ortiqcha maqtab uni unda yo'q narsalar bilan o'zimizni o'ziga bino qo'yadigan biriga aylantiramiz va o'zimiz ertaga bir kuni oyog'idan tepib yiqitamiz. U boyagi qanday qilib o'ziga bino qo'yganini, qanday qilib kibrlanganligini sezmay qoladi. Bizda ham shunday qilishayotgan bo'lishi mumkin, bunga diqqat qilamiz. Bizni bizda yo'q narsalar bilan maqtayotganlar bo'lsa, ulardan darrov uzoqlashamiz. Ayniqsa bu yerdagilarni atrofida unaqa odamlar ko'p deb o'ylayman. Bizda yo'q narsalar bilan bizni maqtayotgan bo'lsa biri, bizga yoqadi-yu, endi shu kulib qo'yamiz, endi shunaqamanda men. Ichimizda rohatlanamiz. To'g'ri, hammamizga ham yoqadi maqtov eshitish, ama unutmasligimiz kerak, bu maqtovlar agar u bizda bo'lmasa, hatto bo'lsa ham o'zimizga sekin-sekin ishqimiz tushishiga sabab bo'ladi. Va o'zimizga bino qo'yamiz va mana shu o'zimizga bino qo'yishimiz bizni boshimizga yetishi mumkin. Hech qursa bir inson olarak. Bizni butun bu harakatlarimiz, boyagi ekayotgan gullarimiz, mevalariga tegmayotganimiz, bizneslarimizni mevalarini ozgina qismini ehtiyojimizga olib qolgan qismini o'ziga sarflaymiz, ko'proq meva bersin, ko'proq foydali bo'lsin, o'zini o'zi rivojlantirsin, o'ziga o'zi yetarli bo'lsin deyotgan hamma ishlarimiz qilayotgan. Agar bu masalada diqqatli bo'lmasak,
ziyonga bo'ladi. Alloh asrasin, ya'ni hammamiz. Barchalarga diqqat bilan eshitganingizlar uchun rahmat. Allohga omonat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p, rahmat hammaga.